Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Keyingi zakazlarimizni bitkazib bo'ldik. Inshaalloh, Xudo xohlasa, mana bularni endi egalariga olib borib o'rnatib topshiramiz. Ularimizni mana narxiga keladigan bo'lsak, kvadratini 700 ming so'mdan shu olib borib o'rnatish, установка si, hamma yo'q ichida bo'lyapti. Bemalol murojaat qila olasizlar. Mana oynalarimiz germetiklangan, taraqlamaydi. Eshiklarimiz gupillab ochilib yopiladi. Chekkalarida mana rezinkalari bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Bularni kvadratini shu 700 mingdan deyapmiz. Bir qanotli eshiklarimiz 2 kvadratdan boshlanadi. 1 million 400 mingdan boshlab 1 million 500 ming, 1 million 600 mingga to'g'ri kelyapti bir qanotlarimiz. Ikki qanotlarimiz ham mana 1 million 600 mingdan tortib 2 million 100, 2 million, 1 million 900 ming, 1 million 800 mingga deb bo'lyapti. Mana romlarimiz ham bor. Romlarimiz ana shu 2 kvadrat, 1,5 kvadrat chiqaradi. Kvadratiga hisoblayveramiz. 1,5 million, 1 million 400 ming, 1 million 200 ming, 1 million 800 mingdan boshlab shu 1,5 million, 1 million 600 ming ketaveradi. Kvadrati kattaygan sari puli ham kattayib boraveradi. Ularni mana yodviy aynak solib bering degandik, yodviy aynak solib berdik. Egasini xohishiga qarab, ana shu yodviy solsak ham, oq solsak ham kvadrati ana shu 700 mingdan bo'lyapti. Mana akfalarimiz ham bor. Bemalol akfa kerak bo'lsa, akfani ham murojaat qila olasizlar. Murojaat uchun telefonlarni pastda yozib qoldiramiz. Yoqqan bo'lsa, bitta layk, подписка bosib qo'yasizlar, kanalimiz kengroq tarqalishi uchun. Hatto kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolaman. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.